550'den ortak nafar mahkumlar iş bilen toluk tamamlanıyor. Konvert sexini o'zida 15'te, bichuvchilik sexini o'zida 7'te nafar mahkum ishlaydi. Teknik xavfsizlik qoidalarga rioya etish bo'yicha har bir burchak tashkil etilgan 800 ming, 900 ming oylik ish haqlari olishmoqda. Kuniga bitta mahkum bitta stul to'qiydi. Eng oylik maosh ko'p hisoblangan sex tikuvchilik sexi hisoblanadi. 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz ko'proq shu ishlarga jalb qilmoqda biz. Mahkumlar aslida davlat tomonidan 3 mahal ovqat, sovqat, üst kiyim bosh va birinchi o'zi uchun zarur bo'lgan barcha jihozlar bilan ta'minlanadi. Yumshoq mebellar va boshqa-boshqa turdagi mebel mahsulotlari asosan shu yerda ishlab chiqariladi. Bu faqat mahkumlar o'zi uchun mo'ljallangan. Xuddi shuni. Bu chunki belgilangan. Inson omiliga ehtiyoj yo'q. Bu yerda faqatgina bir mahkum bo'ladi. Fuqaro mahkumlarni o'z mutaxassisligi asosida ish bilan ta'minlaymiz. Ikkinchi qavatimizda tayyor mahsulotlar omborxonasi va texnik xavfsizlik o'qitish xonalari mavjud bo'lib, ishlab chiqarilgan mahsulotini sex boshlig'iga, ya'ni xodimga imzo orqali topshiradi. Bajarmagan mahkumlar bilan tarbiyaviy suhbatlar o'tkazamiz. O'zini bajargan nimadir ishini uydagilarga sovg'a tariqasida berishi mumkin. Assalomu alaykum. Biz ayni paytda Toshkent viloyatining Tovoqsoy qo'rg'onida joylashgan 7-inson jazoni ijro etish koloniyasidamiz. Biz bugun mazkur koloniyaning ishlab chiqarish korxonasidan reportaj tayyorlashga qaror qildik. Sizga bugun korxona direktori Murod aka Tojiyev hamrohlik qiladi. Assalomu alaykum Murod aka. Va alaykum assalom, xush kelibsizlar. Rahmat. Bizga mazkur korxona haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Mazkur korxonada hozir bizlarning kunda jami 900 dan oshiq mahkumlar saqlanadi. Bu mahkumlarda jami 550 dan ortiq nafar mahkumlar ish bilan to'liq ta'minlangan. 3 smenada ishkil tashkil etilgan. Bu yerda ko'rib turganingizdek, payvandlash sexi, tikuvchilik sexi, mebel sexi, konvert ishlab chiqarish sexi, o'ymakorlik sexi va shunga o'xshagan bir qator sexlar yo'lga ishlab chiqarish yo'liga qo'yilgan. Va shu asosda ishga chiqarilgan mahkumlar bilan kunlik bajarilgan ishlar normalari, ish haqlari va boshqa savollari bo'yicha savol-javob o'tkazib, ishlar normalarini tekshirib, yosh hunarmandlarga yosh o'zlarining tajribalarini o'rganib bormoqda. 2021 yil davomida mazkur korxonada jami qancha mahsulot ishlab chiqarildi? 2021 yil davomida ushbu korxonada 9 milliard 230 millionlik mahsulotlar ishlab chiqarilib, ushbu mahsulotlar barchasi xaridorlar hisobiga yetkazilib, barchasi sotilib qilindi. Jami 730 million so'mlik daromad olindi. Mahsulotlarning sotishi yoki ularning eksport qilish deymizmi, qay darajada yo'lga qo'yilgan? Bu joyda bizlar hozir kunimizda har xil o'zimizni reklamalarimiz mavjud, tashkilotlar bilan shartnomalar tuzib, ularga buyurtmalar yetkazib berishi va ishlab chiqarilgan shu yerdagi mahsulotlar bo'yicha o'zimiz fotolavha suratlarli jurnallar chiqarganmiz. Ushbu jurnallarni Bo'stonliq tuman hokimiyati, Toshkent shahar, har bir qayerda korxona borki, o'zimizda reklama ustida olib borib, ular bilan shartnoma orqali imzolash orqali topshirilib, ushbu ishlar yo'lga qo'yildi. Bugun reportajimiz davomida, demak, siz bizga hamrohlik qilasiz va bu yerda korxonadagi har bir mavjud sexning birma-bir faoliyati bilan tanishib chiqishga harakat qilamiz va bunda albatta yordam berasizligini umiddamiz. Marhamat, bemalol tanishib chiqishlar mumkin. Marhamat, bu bichuvchilik seximiz. Bichuvchilik seximiz mana bu yerda hozir kunda asosan bu yerda qilinadigan ish xomashyo shu yerga keladi. Rulon sifatida material shu yerga keladi. Maxsus ishchilar kiyimi, mahkumlarimiz uchun o'zlari uchun ust bosh kiyimi, o'zimiz ustimdagi ust bosh kiyimlari, xodimlar uchun ust bosh kiyimlari barchasi tender asosida shartnoma asosida imzolanib, shu yerdan ish boshlanadigan joy. Rulonda shu yerda keladi. Biz stolimizda rulonni materiallar yolib, bichilib, tepaga tikuvchilik sexiga beriladi. Bu konvertlarimiz ham xuddi shundayki,
mahkumlarimiz tomonidan rulon sifatida qog'oz keladi, bichilib shu yerda o'zi konvert holatiga keltir, tayyor mahsulot holatiga keltiriladi. Bu sexda qancha odam ishlaydi? Bitta smenada bu yerda konvert sexini o'zida 15 ta, bichuvchilik sexini o'zida 7 ta nafar mahkum ishlaydi. Bu yerda 2 smenada ish tashkil etilgan hozirgi kunda. Ularning ish haqqisi? Ish haqqi uyar bo'yicha mana bizlarda bunaqa ma'lumotnomalarimiz bor. Har bir seximizda texnik xavfsizligi burchagi, texnik xavfsizlik qoidalariga rioya etish bo'yicha har bir burchak tashkil etilgan. Undan tashqari mahkumlarni mahsulot turiga to'lanadigan ish haqlari belgilab berilgan. Bu demakki, har bir mahkum qaysi mahsulot nima mahsulot ishlab chiqarishdan qat'iy nazar o'zi uchun norma belgilangan, o'sha normani bajarsa o'zi uchun olinadigan ish haqqi belgilab qo'yilgan bu yerda. Bu demakki, har bir mahkum, fuqaro mahkum bu yerda qancha mahsulot ishlab chiqarishi va qancha maosh, oylik maoshi olishi oldindan biladi, rejalashtiradi, shunga qarab biladi. Aynan konvert tayyorlash jarayonidan qancha olishi mumkin o'rtacha ish haqqi? Konvert tayyorlanishi kuniga o'rtacha 100 dona har bir mahkumga berilgan. Har bir mahkum uchun 25 so'mdan konvert uchun oylik maosh ajratilgan. O'rtacha hisoblanadigan bo'lsak, 25 ming so'm kuniga ish haqqi olinadi. Endi bu yerda bundaqki, bu konvert asosan og'ir mehnatga chiqa olmaydigan, qandaydir sog'lig'ida nimadir muammosi bor, yengil ish bilan ta'minlanganlar uchun bunaqa sharoit qilib berganmiz. Qoshqa qo'lida hunari bor, boshqa naqalarimiz bor, tikuvchilik sexida, boshqada payvandlash sexlarimizda, g'ish sexlarimizda ko'rsatib o'taman Alloh xolalar. Demak, yuqorida aytib o'tdingiz, har bir mahkumga bir kunda 100 donadan konvert tayyorlash vazifasi qo'yiladi dedingiz. Agar 100 donani ertaroq bajarsa, undan oshiq ham oshiq bajarsa, undan qancha ko'p oshiq bajarsa, shuncha oylik maosh ortib boraveradi. Biz endi o'rtacha 100 dona qilib tayyorlaganimizki, mahkumlarni o'sha 8 soat davomida uni bo'sh vaqtlari ham bo'lishi kerak, ish vaqti ham bo'lishi kerak. O'rtacha hisoblanganda kamida 100 dona bajarish shart. Sababiki 100 dona bajarmasa u mahkum ish normasini, bir kunlik ish normasini bajarmagan hisoblanadi. Konvertlar qayerlarga sotiladi, o'tkaziladi? Bu konvert shartnomasi asosida xohlagan idoralarga o'tkazib beramiz. Buni bizdan hozir jazo ijroish departamentidan, jazo ijroish koloniyalari departamenti o'zlari, undan tashqari ichki ishlar vazirligining turli xildagi idoralar bilan shartnomalarimiz bor. Ularga yetkazib berilmoqda mahsulotlarimiz. Bo'stonliq tuman hokimiyati o'zimizdagi ular bilan ham buyurtmamiz bor. Har bir hokimiyat, qaysidir idora borki, xat jo'natadigan, har bitta xat jo'natadigan buni ochiq-ochiq bemalol shartnoma qilib jo'natishimiz mumkin. Muammosi yo'q. Demak, keyingi sexlarga ham o'tamiz. Marhamat. Bu yerda ham ikkita smenada ish tashkil etilgan. Asosan bu yerda hunarmandlikka bo'yicha tashkil etilgan. Bu yerda asosan jalb etilgan mahkumlar hunarmandlar. Ko'chadan hunarmand bo'lgani yoki shu yerga kelib o'rganmoqchi bo'lgan va boshqa shundagi turdagi mahsulotlar ishlab chiqiladi. Bu turgan barcha mahsulotlarimiz mana shu sexda tayyorlangan. Shu sexda tayyorlangan har bir mahsulotlarimiz shu joyda mujassam etilgan. Bu yerda bitta smenada 8 ta odam ishlaydi, ikkita smenada 16 ta mahkum ish bilan ta'minlangan. Har bir mahsulotdan belgilab qo'yilgan ular turdagi ham unda ham xuddi shunday mahkumlar uchun ham xuddi shunday belgilab qo'yilgan narxlar, belgilangan me'yorlar yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda o'rtacha ishiga qarab turib 800 ming, 900 ming oylik ish haqlari olishmoqda. O'rtacha. Ish normasini bajargan mahkumlar, ish normasini to'liq bajarib, sifatli qilib topshirgan mahkumlarga o'rtacha shu miqdorda oylik maoshlar to'lab berilmoqda. Mahkumlarga hunarmandlar yoki o'ymakorlar kelib mashg'ulotlar o'tishadimi? Bu yerda bu mahsulotlarni hunarmand tashkilotlar bilan a'zo bo'lganmiz biz. Ular bilan shartnomamiz bor. Ular o'zlari mahsulot turlarini, mahsulotga kerak bo'ladigan xomashyolarni o'zlari hisobidan olib kelinmoqda. O'zlari hisobidan olib kelib turib, shu yerda ham hunar o'rgatish, ham o'z mahsulotini ishlab chiqarish shu joyda, ham o'z mahsulotini sotish, foyda ko'rish jarayonlar shu yerga yo'lga qo'yilgan. Undan tashqari hunarmandlar bu ishlab chiqargan, bu yerda ishlab ketgan, ozodlikka chiqqan
fuqaro mahkumlarni kerak bo'lsa, hunari bor, yaxshi-yaxshi o'zi o'rgatgan hunari borlarni o'zlarini ishiga boshqasiga taklif qiladi kelajakdagi chiqib u yerda ishini davom ettirishi mumkin. Chunki u hunarmandlarni xohlagan viloyatida filiali bor o'zlarini. O'sha filiallarda ish jarayonini olib borishadi. Uyushma bilan o'zaro hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Xuddi shunday, uyushma bilan o'zaro hamkorlik yo'lga qo'yilib, hozir kunda ish jarayoni ketmoqda. Mana bu bizlarda ratang stol stullarimiz to'qish sexi. Bu yerda hamma mashi ratang ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Bu mahsulotlarimiz temir turbalaridan o'zimiz yasaymiz to'liq karkasini. Ha bu ratang mahsulotimiz o'zimizni ishlab chiqarish seximiz bor. Chirchiqda. Xuddi shu yerdan o'zimiz xomashyo ishki xomashyo ishlab chiqariladi va tayyor mahsulot holatiga keltiriladi. Ratang stol stul to'qib hozirgi kunda bundan ham har xil kafe, restoranlarimiz bilan shartnoma imzolaganmiz. 30 ta hozir 4 kishilik restoranga hozir yetkazib berish mo'ljallangan, shu bo'yicha ishlayapti. Buyurtma tushgan. Buyurtma tushgan. Bu yerda ham 2 smenada ish tashkil etilgan. 2 smenada jami 40 nafar mahkum ish bilan ta'minlangan. Oyiga uzoq qancha tayyor mahsulot yaratiladi? Kuniga bitta mahkum bitta stul to'qiydi. Normasi belgilangan kuniga bitta stul, ikkita mahkum bitta stol to'qiydi. Shu o'rtacha oyini hisoblab norma qilib berganmiz. Bu yerdagilar o'rtacha qancha maosh oladi? O'rtacha 500 ming, 600 ming atrofida oylik maosh olishadi. Bitta stul uchun qancha ish haqi? Bitta stul o'rtacha ish haqi 28 ming. 28 ming stul uchun. Stul uchun. Stolga qancha? Stolga 42 ming. 42 ming. Mana bu tikuvchilik seximiz. Tikuvchilik sexida bu birinchi qavat bu. Bu yerda ko'proq o'rganuvchi mahkumlashtiradi. İş organ mahçı bölgenler ki asan rak bölgen işi verilirdi. Ders malçı ve başka başka türdeki mahsulatlar. Bu ders malçılar Özbekistan İçkişler Vazirliği gidip Maddi Teknik Departament tamamen verilgen. Askerlerimiz için tikip yetkizip verilmekte hazır günde. Her bir mahkum için bir gün devamı da kançadır işlep çıkartıyor tikiş koyulgen de değil mi? 150 dona ders malça tikiş yo'lga qo'yilgan bir mahkum uchun. Kuniga 150 dona. Xuddi shunday. Narx qancha buni? Bir donasi uchun qancha? Bir dona uchun mahkumlar 1200 so'mdan olishadi. O'rtacha bu yerdagi ish eng oylik maosh ko'p hisoblangan sex tikuvchilik sexi hisoblanadi. Hozir bu bizlar ko'cha tadbirkorlarimiz tomonidan ham tikuvchilik sexlariga ko'p ishchilar qabul qilinmoqda. Bu yerda xabaringiz bor. Bizga ko'proq ularni jalb etganimizki, tikuvchilik mahsulotiga ertaga ozodlikka chiqqandan keyin mahkumlar ish bilan to'liq ta'minlansin. O'zi tomonidan kerak bo'lsa, yaxshi usta bo'lib chiqqandan keyin kichik-kichik sexlar ochish hozir yo'lga qo'yilgan. Tikuvchilik sexlarini ochib, 10-15 ta ishchilarni ishga olib, o'zi o'rgatib, o'zi mahsulot chiqaradigan holatga kelib chiqib ketish niyatida. Bu yerda asosan usta shogird an'anasi yo'lga qo'yilganki, 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz ko'proq shu ishlarga jalb qilmoqda biz. Chunki o'ymakorlik, sal undan sohadan xabari bor. Bu soha bo'yicha ko'chada sal bo'lsa ham ishlagan odamlar kerak bo'ladi. Chunki o'rganish uzoq muddat talab etadi. Tikuvchilik mahsulotida uzoq muddat talab etmaydiki, ishga chiqdi, 5 kun, 10 kunda tikuvchilik mahsulotini uje o'rganadi. O'rgangandan keyin bu narsani ko'proq uje ko'chaga ham tashkil etish mumkin, ish bilan to'liq ta'minlanish mumkin. Oylik maoshi ham baland oladi bu yerda. Bilamizki, odatda o'zbek jamiyatida, umuman O'zbekistonda erkaklarning shu tikuvchilik bilan shug'ullanishi qat'iy ma'noda ularni kasb emas degan qarashlar ham bor va ko'p erkaklar bu ish bilan shug'ullanmaydi. Bu eski qarash bo'lgan. Lekin eski qarashlar, lekin bu yerga kelgunga qadar baribir ham ko'p mahkumlar bu ish bilan shug'ullanmagan bo'lishi mumkin-da. Bu jarayon qanday kechadi? Ularni o'rgatish deymizmi yoki bu yerga ko'nikish hosil qilishmi? Bu o'rgatish masalasiki, bitta mana yonini ko'rib turibsiz, ikkita o'tirishibdi. Ikki nafar o'tirishibdiki, bular bittasi tikib ko'rsatyapti, bittasi yonida o'rganadi. Yangi ishchilarimiz xuddi shu tartibda bizada bo'ladi. Yonida o'tirib tikishni o'rganadi. O'rganadi, birikmi beradi. Sekin-sekin bosqichma-bosqich bu yerda tikuvchilik sohasi o'rgatiladi. Bu yerda bu tikuvchilikki oson narsalar tikkandan keyin ikkinchi qavatni hozir olib chiqib ko'rsataman. U yerda
xodimlar uchun, mahkumlar uchun kiyimlar, fuqaro uchun kiyim-kechak tikishga tayyor holatda bo'ladi. Demak, tajriba oshib borgan sari mahsulot hajmi ham, tikish hajmi ham oshib boradi. Oshib boradi. Bu yerda qancha odam ishlaydi o'zi? Bu yerda bir smenada 60 odam ishlaydi. Bu yerda 3 smenada ishga tashkil etilgan. Tikuvchilik sexida chunki hozirgi kunda yetarli darajada imkoniyatimiz bor, yetarli darajada buyurtmalarimiz bor. Buyurtmalar yetkazib berish maqsadida 3 smenada ishga tashkil etilganmiz. Asosan tikuvchilik sexiga tashkil etilganlar 30 yoshgacha bo'lgan fuqaro mahkum. Biz ikkinchi qavatga chiqamiz, keyingi sexga. Bu yerda ham xuddi shunday mana ko'rib turibsiz. Texnika xavfsizligi bo'yicha, tibbiyot qutulari bo'yicha burchaklar o'rnatilib, har bir sohasi bo'yicha o'qitib boriladi. Boshida tikuvchi bo'lib ishlaganman. Keyin hozirgi kunda hozir ish boshqaruvchi lavozimida ishlayapman hozir. Endi hamma ham birdaniga tushunmaydi. Boshida darrov o'rganib ketyapti mahkumlar. Juda tez o'rganishyapti, yaxshi. Hamma narsa xudo xolik. Xudoga shukr. Hozirgi kunda mana zakazimiz juda ko'p. 15 ming ta dastro'mol olganmiz. Hozir mana kunida 1100 ta, 1300 talab dastro'mol tikyapti mahkumlarimiz. Hozirgi kunda bironta mahkumimiz oylikdan norozichilik joyi yo'q, hammasi xursand. Mahkumlarimiz ko'p olgan oyligini mana oilasiga jo'natyapti, ko'proq oilasiga jo'natganlar ham bor. Mana bu o'ziga kamchiligiga ishlatishyapti. Ham mana hozirgi kunda ishlatayotgan sababi mana oilasiga qiyin bo'lmaydi, bir xillar uzoqda, mana uzoqda yaqin bir xillar qiynalib kelishi mumkin. Shularni inobatga olib bolalar o'zi uydagilarga naborot bu yoqdan bu yoqqa jo'natishyapti. Oldin bu yoqdan bu yoqqa jo'natsa, hozirgi kunda bizning mahkumlar bu yoqdan koloniyadan oilasini boqyapti. Mana ikkinchi qavat tikuvchilik seximiz, tikuvchilik sohasini egallagan tajriba oshirgan fuqaro mahkumlarimiz uchun bu yerga jalb etilgan. Ko'rib turibsizki, bu yerda asosiy ishlarimiz shu. Bu xuddi shunday bu joyga ham biz usta shogird qilganmizki, chiqib ish o'rganishi maqsadida, bu yerda ham xuddi shunday ish tashkil etilgan. 3 komplekt ustidagi shim va ketil belgilangan normasi bir kunda. Bir donasi uchun 21500 so'mdan narx to'lanadi. O'rtacha hisoblasak 65 ming, 66 ming oylik olishadi maosh kuniga. Bir oylik hisoblaydigan bo'lsak 1 200 000 so'm oylik maoshlari olishadi. O'z ustida ishlagan, o'z normasini, o'z vaqtida bajargan mahkumlar. Ushbu pullarni bilib olgandan keyin o'zlarining huquqlari borki, mahkumlar aslida davlat tomonidan 3 mahal ovqat, sovqat, ust kiyim bosh va birinchi o'zi uchun zarur bo'lgan barcha jihozlar bilan ta'minlanadi. Undan tashqari shaxsiy ehtiyojlari uchun o'zlari uchun mahkum qo'shimcha do'kondan mahsulotlar sotib olish mumkin. Bundan tashqari ortib qolgan puli yoki uyiga jo'natish mumkin bo'lsa, uyiga jo'natish ham belgilangan. Hozir har bir sexga kirib chiqyapmizki, bularga bir kunda shuncha mahsulot tikishi belgilanadi deb aytib o'tdingiz. Agar bir kunda o'sha sizlar tomonidan belgilangan mahsulotni ishlab chiqara olmasa, yetib kela olmasa nima bo'ladi? Bu fuqaro mahkumlarga nisbatan 3 marotaba olib borib ogohlantirish bizda daftarlar ro'yxat asosida yuritiladi. U daftarlarga 3 marta ogohlantirish yo'riqnomalar o'tkazilgandan keyin shundan ham o'ziga tegishli xulosa chiqarilmasa, bu fuqaro mahkumlar baribir qancha tur jazo muddatini o'tgandan so'ng bizga xulosa beriladi. Mehnatga vijdonan yondashgan, ijobiy xulosa beramiz yoki vijdonan yondashmagan, xulosamizni salbiy beramiz. Mana bu yerimizda poyabzal sexi hamda mebel, yumshoq mebel mahsulotlarini ishlab chiqarish seximiz mavjud. Yumshoq mahsulotlarda bu yerda asosan hozirgi kunda talab bo'layotgan har xil qutilar, yumshoq turdagi qutilar. Bu dona kuniga 50 donadan buyurtma olganmiz hozirgi kunda. Shu qutilarni buyurtmachilarga o'z vaqtida yetkazib berish chorasi bo'yicha mahkumlash bilan ta'minlangan. Bundan tashqari hozir yil boshidan keyin bu yerda har xil kreslo, yumshoq mebellar va boshqa turdagi mebel mahsulotlari asosan shu yerda ishlab chiqariladi. Bitta mahkum kuniga 4 donadan yasaladi, o'rtacha 12 ming so'mdan belgilangan narxi. 50 ming so'mdan o'rtacha mahkumlar uchun ish haqi ajratilgan. Bu sexda qancha mahkum ishlaydi faoliyat yuritadi? Bu sexda ikkita smenada bu sexda ham ish bilan ta'minlangan. 15 nafardan 30 nafar mahkum ish bilan ta'minlangan.
Hozir kunda jam ishlab chiqarish sahnada 550 dona mahkum ish bilan ta'minlangan. Birinchi, ikkinchi, uchinchi smenalarda. Jam. Kimlardir o'rgatsa kerak bularga ham, to'g'rimi? Bularga ham xuddi shunday ustoz shogird an'anasi yo'lga qo'yilgan. Ustoz shogird an'anasiga asosan uzoq muddatda kelib shu yerda o'rgangan, mutaxassis bo'lgan mahkumlarga yoniga shogirdlar biriktiriladi. Shogirdlar asosida bularga shu narsani bilim sirlari o'rgatib boriladi. Hozir ko'rib turibmizki, bu yerda poyabzallar ham ishlab chiqariladi. Xuddi shunday, bu mahkumlarning o'zlari uchun oyoq kiyim mahsulotlari ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yilgan. Buni hozirgi kunda o'zimizda do'konlarimizda mahkumlar uchun sotilmoqda. Bu buyurtmalarni Xudo xolisa o'z vaqtida tizib berib, sifatli mahsulotlar olib, sifatli mahsulotlar yetkazib berilgan. Fadoshlarini ko'rsangiz, bu turdagi mahsulotlar hech qanaqa suv o'tkazmaydigan, sovuq o'tkazmaydigan qilib belgilangan va belgilangan namunadagi oyoq kiyim sifatida tarqatiladi. Bu faqat mahkumlar o'zi uchun mo'ljallangan. Xuddi shuni. Bu chunki belgilangan normalarimizga asosan belgilangan turdagi mahsulotlar ishlab chiqarilgan. Bir mahkum kuniga 5 donadan mahkum belgilangan tayyorlash. Bu yerda duradgorlik sexi yog'ochni birinchi tayyorlov qismi bajariladi. U yerda asosan boyiga o'ymakorlik mahsulotlari ishlab chiqarilayotganga yog'ochlarini tayyorlab yetkazib beradi hamda ikkinchi qavatdagi ko'rgan qutichalarimiz uchun yog'och mahsulotlarimiz qirqib, tekislab yetkazib berish jarayoni xuddi shu jarayon deb amalga oshiriladi. Bu yerda lazerda har xil turdagi o'lchamlar bilan shakl beriladi. Bu programmasi yozilgan, programma asosida har xil turdagi yog'ochlarga ishlov beriladi. Va bundan tashqari, mana bu ko'rib turganimizdek, o'zimizning e'lonlar bo'yicha yoziladigan mahsulotlarimiz ham shu yerda ishlab chiqariladi o'zimizda. Bu tur barcha ichki ishlar vazirligining joylashuvi, nomlanishi, qayta nomlangan tashkilotlarni yengillash bo'yicha turli xil tashkilotlar bilan shartnoma tuzilmoqda bu to'g'risida. Ushbu shartnomalarga asosan ushbu mahsulotlarni o'z egalariga yetkazib berilmoqda. Ko'rib turibmizki, inson omiliga ehtiyoj yo'q bu yerda. Xuddi shunday, bu lazer degan sifatga inson omiliga ehtiyoj yo'q. Bu yerda faqatgina bir mahkum bo'ladi. Bu fuqaro mahkumki, ko'chada IP texnologiyasini tamomlagan, tushunadigan bu sohani, o'zining mutaxassis sohalarini bitirgan fuqarolarimiz shu ishga ta'minlaymiz. Bu demakki, barcha jazo muddatini o'tash uchun kelgan fuqaro mahkumlarni o'z mutaxassisligi asosida ish bilan ta'minlaymiz. Mutaxassisligi bo'lmagan taqdirdagina o'zimiz shogird sifatida ish bilan ta'minlash chorasini ko'ramiz. Bu yerda ham xuddi shunday, ushbu mahsulot zarzir mahsulotida ishlab chiqarilgan mahsulotlar namunalari turibdi. Ushbu namunalarga asosan barcha buyurtma asosida ushbu mahsulotlar ishlab chiqariladi. Bu yerga asosan yog'och holatiga kelib, yog'ochda dastgohni xuddi shu holatda keladi. Mana ko'rib turibsiz, hech narsasi yo'q, toza shu holatda keladi. Lazer dastgohimiz keyin bizga shu holatga keltirib beradi. Va undan keyin bo'yoqlash ishlari, unga ishlov berish kesklari, buni ishlarni o'yish sexlari bo'ladi. Xuddi shu holatiga keltiriladi. Bu yerda bizlar ikkinchi qavatimizda tayyor mahsulotlar omborxonasi va texnik xastligi o'qitish xonalari mavjud bo'lib, ushbu yo'nalish bo'yicha siz bilan tanishtirib chiqaman. Nima, bu yerda tayyor mahsulotlar saqlanadi? Xuddi shunday. Sotish jarayoniga qadar. Xuddi shunday. Mana bu yerda hozir tayyor mahsulotlar omborxonamiz mavjud. Bu yerga kelish jarayoni quyidagicha. Marhamat. Hozir bu yerga mana shunday qiladiki, mana boy ko'rdingizki, tikuvchilik sexi yoki o'ymakorlik sexi yoki mebel ishlab chiqarish sexi yoki boshqa sexlar. Har bir fuqaro mahkum ish kunini yakunida ishlab chiqarilgan mahsulotini sex boshlig'iga, ya'ni xodimga imzo orqali topshiradi. Kunligini. Kunligini sex boshlig'i qabul qilib olgandan keyin omborchiga hamma mahsulotni omborchiga bu yerga yuk xati orqali topshiriladi va yuk xati orqali omborchi qabul qilib oladi. Bu nima uchun kerak? Bu sababiki fuqaro mahkum bir kunda shuncha mahsulot ishlab chiqargan bo'lsa, o'sha mahsulotini haqiqatdan shuni ishlab chiqargan qo'l qo'yib topshirganda, oy yakunida u ish haqqi yoki boshqa narsadan norozi bo'lsa,
Ushbu ko'rsatilgan yuqorida qayd etilgan daftar orqali unga isbotlab berish chorasi. Xodim va mahkumlar orasida qo'shimcha e'tirozga sabab bo'lmaslik va har bir ishlab chiqarilayotgan mahsulotini qonun hujjatlari asosida chiqim kirim hujjatlarini qilib, qonun hujjatlari asosida fuqaro mahkumlarga o'z oylik maoshlarini o'z vaqtida to'lab berish yo'lga qo'yildi. Mana ko'rib turibsizki, har bir mahsulot nima ishlab chiqarish korxonasida ishlab chiqarilgan bo'lsa, shu korxonada hamma mahsulot xuddi shu yerga kelib, shu omborxonada saqlanadi. Demak, sotishdan shu xonadan chiqib ketadi. Shu xonadan sotishdan shu omborxonadan chiqib ketishadi. Bu tayyor mahsulotlarni mahkumlarning yaqinlari ham xarid qilishi mumkinmi? Shu jarayon bormi? Xuddi shu jarayon bizda yo'lga qo'yildiki, bu yaqindan. Yil boshidan qo'yildimi? 2022 yil davomida. Mahkum ishlayapti. Mahkum oylik maosh olyapti. O'sha o'zini qilgan hunarini yoki o'zini bajargan nimadir ishini uydagilarga sovg'a tariqasida berishi mumkin. Bu qanday amalga oshiriladi? Mahkumdan o'zini ariza olinadi. Arizasiga asosan buxgalteriyadan, hisob raqamidan pul yechiladi, mahsulot narxi qo'yiladi. Mahsulot narxi qancha bo'lsa, shuni pul yechiladi va mahkumga kvitansiya beriladi. U kvitansiyani mahkum uydagilarga beradi va chiqib buxgalteriyaga bergandan keyin tashqari omborxonadan mahkumni uydagilar olib ketishadi. Ushbu chiqarilgan mahsulot. Biz hozir yuqorida ko'rdikki, har bir sexga kirganimizda mehnat muhofazasi burchaklar tashkil qilingan ekan. Demoqchimanki, mahkumlar ish vaqtida bilib bo'lmaydi ularni o'zaro bir-biri bilan janjallashish holati kuzatilishi mumkinmi shu holatlar ham? Endi bu holat kuzatilishi mumkin. U bo'yicha biz har kuni tarbiya soatlari, tarbiya daqiqalari suhbat o'tkaziladi. Undan tashqari har bir sexda bizda kunlik xodim nazorat uchun ajratiladi. U nazorat ustida mahkumlar faqat bu yerda ishlaganda nazorat ustida ishlanadi va nazorat ustida olib boriladi. Chunki qattiq kesuvchi, sanchuvchi nima jihozlar ko'p, muzeylar ham bilasizlar, hech qanaqasi yo'q. Mahkumlar hozirgi kunda nazorat bo'lganligi sababli unaqa holatlar kamdan-kam va bo'lmaydi ham. O'zi og'zaki gap talashni o'zida xodim shu yerda nazorat qilib turgan xodim chorasini ko'radi. Endi shunday narsa yo'lga qo'yildiki, hozirgi kunda hamma rahbariyatni, davlatimiz rahbarlarini xuddi shu tashkilot, xuddi shu manfaat bilan ishlash tizimi yo'lga qo'yildi bizda. Nimagaki jazo muddatini o'tash uchun keltirilgan fuqaro mahkumlar qilmishidan pushoymon bo'lsin. Birinchi navbatda qilmishidan pushoymon bo'lib, qayta shu jinoyatni sodir etmaslik. Kelib bu yerda tartibga rioya qilib, to'liq o'qib, o'rganib, bu yerda o'qib o'rganishga har xil kutubxonalarimiz bor, yashash sahnida bor, kutubxona, mahkumlar uchun sharoitlar, hamma narsa belgilab qo'yilgan bu yerda. O'qib, o'rganib, uz-ustida ishlanib, hunar o'rganib, hunar orqasidan jamiyatga naf keladigan fuqaro sifatida ozodlikka chiqqandan keyin o'zi uchun doimiy ish bilan ta'minlangan holda hunari orqali bilan chiqib ketishi ko'zga yo'lga qo'yilgan bu yerga. Shu maqsadimiz shu. Fuqaro mahkum kelib, shu yerda tarbiyalanib, hunar o'rganib, jamiyat uchun foydali inson bo'lib chiqib ketishi hunari shu. Bu uchun biz har kuni ogohlantirish daftarlarini yuritamiz, bajarilmagan mahkumlar bilan tarbiyaviy suhbatlar o'tkazamiz. Undan tashqari ularga bajarmagan doimiy ravishda ishini, normasini bajarmagan kelayotgan mahkumlarga aytib o'tamizki, mehnatga tavsifnoma berayotganimizda mehnatga vijdonan yondashadi yoki salbiy yondashadi, salbiy tavsifnomalanadi deb ogohlantirib o'tamizki, shu narsadan o'ziga to'g'ri xulosa chiqarishi tilakdoshimiz. Demak, ular jazo muddatini o'tab, ozodlikka chiqayotgan vaqtida xulosa beriladi bu bo'yicha. Xuddi shunday xulosa beriladi. Sudga, prokuraturaga taqdim etiladi. Xulosa asosida ular o'rganib chiqishadi. Lozim topilsa, jazo muddatidan ilgari ozodlikka chiqishi mumkin.